Opajon, assalomu alaykum. Zo'rmisiz, charchamayapsizmi? Xalqim, eshitinglar, layk bosin. Nima bo'lyapti, aka? Kechga давления lar chiqyapti har kun kechga. Aha, nima bo'lyapti? Nimadan bo'lyapti, opajon? Yo'q, e? Siz kim bo'lasiz? O'g'illar bo'ladi. Ha. Xohlaysizmi, onajon, 20 yil yoshattiraveraman. Ha, shunday bo'ly, aka. Keyin siz yolg'iz qolib ketasiz ekan, aytib qo'yay. Manman degan shahzodalar keyin yana uxlar. Xafa bo'lish. Yosharsalar bo'ldi. Xafa bo'lishi. Oshim aytasiz. Go'zallik anavi jahon bo'yicha qirolichalar qatnashaki, go'zallik bo'yicha o'shanga olib chiqaman. Nima deysiz? Bo'ladi. Bo'ladi, a? Bo'ladi. Faqat siz aralashmang bizlarni hayotga. Bo'ladi. Opajon, 10 minglik beraman. Har kuni bitta-bitta shimib turasiz. Cho'qiyotmang, urug'i kuchlilik qilasiz. Xo'pmi? Добавка lar, qo'shandalar, to'yonalar, nevara, chevara, evara, bonuslari bilan. Qaynatib, qaynatib ichavering. Urug'ini yeb qo'ymang, maslahat aytib qo'ying. Ketgan dunyo go'zali bo'lishga tayyormisiz? Ha, buni ushlab oling birinchi. Yaxshi kunlarga ko'rishaylik, opajon. Sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Mana akamiz faxrlanib yursin, xudo xohlasa siz bilan. Aytgan. Sog' bo'ling, yaxshi kunlarga ko'rishaylik. Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar. Duo berish shart emasmi? Yo. Ha, bo'ldi. Sog' bo'linglar. Aka, sog' Mayli, sog' bo'linglar.